Balam 7 aylık oldu, çetelge çıkıp durmakçıman. Bana popoklar yan var, görüyorsunuzlar. Karnım sağımdan balamı kucaklamakçıman. Doğamam. İctimai tarmoqlarda Munisa Rizayeva qornini ochib ko'rsatib, boshi baloga qolib ketdi. İctimai tarmoqlardagi tarqalgan bu videodan keyin hamma Munisa Rizayevaning qorni soxta u rezinka kiyib olgan deyishmoqda. Izohlarda boshda homiladorlikni kechirgan ayollar meni kindigim tashqariga chiqib qolgan. Nima uchun buning kindigi tashqariga chiqmagan? Bu soxta qorin deyishmoqda. Xo'sh, endi kindik aslida nima uchun tashqariga chiqib qoladi? Shu haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Aslida homiladorlikning 20-25-chi haftaligida ba'zi bir ayollarda kindik kattalashadi. U kattalashadi va kindik tashqariga chiqadi. Hattoki kiyim ustidan ham bilinib turadi. Ammo bu degani 100% homilador ayollarda kindik tashqariga chiqib qoladi degani emas. Bazı bir ayollarda kindik boşluğu anchagina ingichka bo'ladi va kuchanish sababli uning hajmi birozgina kattalashadi. Qorin kattalashgani sayin kindik halqasi ham ortadi. Agar sizda homiladorlik jarayonida kindik kam-kam oz-ozdan qichishib, kattalashib boshlasa, bu homiladorlikda vujudga keladigan fiziologik holat hisoblanadi. Ammo kindik birdaniga kattalashadigan bo'lsa, bu holatda siz albatta shifokorga murojaat qilishingiz kerak. Bu holatda sizda og'ir yuk ko'tarishdan, og'ir mehnatdan va to'satdan og'ir ko'tarishdan, bundan tashqari kindik churrasi sababli ham, ya'ni xalq tilida grija deymiz. Kindikdagi grija paydo bo'lganligi sababli ham, ya'ni kichkinagina grija paydo bo'lganligi sababli ham sizda kindik tashqariga chiqib qolgan bo'lishi mumkin. Kindik pardasi qalin va og'ir mehnat umuman qilmaydigan homiladorlik vaqtida qorniga juda e'tibor qaratadigan va albatta qorin sohasiga kerakli bo'ladigan mazlarni ishlatadigan ayollarda qorin juda chiroyli bo'ladi va kindik sohasi chiqib qolmaydi. Nafaqat o'ziga e'tibor berish, balki teridagi kollagenning kamayib ketishi ham kindikning tashqariga chiqib qolishiga sabab bo'ladi. Kindik sohasining tashqariga chiqib qolishi onaning irqiga ham ta'sir qiladi. Bunda agar sizning onangizning qorni chiroyli qorin bo'ladigan bo'lsa, albatta sizning qorningiz ham xuddi shunaqa kindik tashqariga chiqib ketmagan va yoriqlar paydo bo'lmagan qorin bo'ladi. Qorindagi yoriqlar, shorinda qorindagi yoriqlar, aynan Munisa Rizayevaning qornida nima uchun yoriqlar yo'q? Meni qornimda yoriqlar bo'lgan edi deb yozib tashlagan ayollarga tegishli. Qorindagi yoriqlar ham qorin atrofidagi kollagen yetishmasligi, vitamin yetishmasligidan paydo bo'ladi. Agar siz kerakli miqdorda vitaminlar iste'mol qiladigan bo'lsangiz, kollagenga boy bo'lgan kremlar qorin atrofiga surtadigan bo'lsangiz, ayniqsa qorin atrofidagi qichishlarni yo'q qiladigan pantenol kremdan homiladorlik paytida qorin atrofiga foydalanadigan bo'lsangiz, albatta sizning qorningizda hech qanday yoriqlar paydo bo'lmaydi. Chunki bu yoriqlar qorindagi vitaminlarning kamayib ketishidan paydo bo'ladi. Agar sizning qorningiz vitaminlarga to'yingan va qurib ketmagan bo'ladigan bo'lsa, sizda qorin kattalashgan sayin elastiklik yuqori bo'ladi. Qorningiz qancha quruq bo'ladigan bo'lsa, namlantirilmagan bo'ladigan bo'lsa, bu holatda qorin kattalashganda unda albatta yoriqlar paydo bo'ladi. Misol uchun quruq narsani cho'zadigan bo'lsangiz, uning atrofida yoriqlar paydo bo'lib cho'ziladi. Ammo elastik yoki oddiygina rezinkani tortadigan bo'lsangiz, bu holatda rezinka bemalol cho'ziladi, hech qanday yoriqlar paydo bo'lmaydi. Qorin ham xuddi shunday. Agar u qanchalik darajada elastik va cho'ziluvchan bo'ladigan bo'lsa, vitaminlarga boy to'yingan bo'ladigan bo'lsa, albatta qorin qancha kattalashsa ham unda yoriqlar paydo bo'lmaydi. Endi xulosa o'zingizdan. Chiroyli qorin hammada ham bo'ladi va yoriq tushgan, kindiklar chiqib ketgan qorin hammada ham bo'lavermaydi.